Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilar, bizni uzoqdan kuzatib borayotgan aziz do'stlar, barchalarga alayhi. Do'stlar, mana Xudo xohlasa 2026-yil ham kirib keldi. Barchalarni kirib kelgan yangi yil bayrami bilan chin yurakdan tabriklab qolaman. Do'stlar, hozir biz o'zimiz mana shu o'qib bitirgan maktabimizdan kichkina bir yoshlikni eslash maqsadida bir chiroyli video qilishlikka maqsad qildik, do'stlar. Mana bu xonalarda yana o'qiganmiz. Bu ikki etajli korpusimizda birinchi xonasi bu, mana bu xonasi директорский bo'lgan. Yani esimizda qolganichida boshlang'ichlarga. Biz tepada o'qiganmiz, keyin undan keyin mana, do'stlar, ko'rib turganinglardek, maktabimiz chiroyiga bir e'tibor berib qo'yasizlar. Bu taraflar bog', ya'ni. Mana, do'stlar.